12 ga salon filtr bor. Bir xili Lacetti'nikini sotyapti, Spark'nikini sotyapti, qo'ya olmayapti bizada. Именно 12 ga bor. Kelsanglar, o'zimiz ham qo'yib beramiz. Qo'yish ham oson. Mana shundoq badochani ikkita joyini siqib chiqariladi bu yoqqa. Yonida klipsasini shundoq olinadi, shundoq qo'yiladi. Bir xil odamlar qo'ya olmayapti. Запчасти ishlasa ham qo'ya olmaydi. Qo'li qiyshiqlar bor, lekin biz mana shu 1 minutda qo'yib tashlaymiz, mana videoni uzmasdan qo'yib tashlaymiz. Ana. Jasur soqqasini to'lasang, yangi qo'yib beramiz. Aka, siznikidan yaxshisini qo'yganman. Man salon filtrini olyapsiz. Xuddi mana bu освежитель li salon filtr, xuddi shundan hamma mashinaga bor. Освежитель li salon filtr. Hamma mashinaga bor. Narxi qimmatroq lekin. 100 mingdan sal balandroq turadi. Зато zo'r. Bizada arzonroq, Anteyda qimmat bo'lishi mumkin, bizada lekin arzon kelib Ha, mani olaverasizlar. mashinamda обзор qilish yaxshi, aka. Mana tushdi, mana уже. Mashinamda обзор qilish yaxshi, o'zim qo'yganman mana buni. Mana salon filtr ideal turadi, kelsanglar qo'yib beramiz. Aytganimdek, без filtr, без освежитель ni qo'ydik. Mana bu joyiga qaytarib qo'yib qo'y, bo'ldi. Kelaverasizlar, qo'yib beraveramiz.